Sizlar qanaqa yashaydi? Sveta yoqamiz. Xolodilnik ochmaslar uchun oylab hech nima yo'q. Ikkita dona tuxum qopti, limon, bitta sosiska, bir tiyinga qimmat ekan, yoqmadi. Sir va meni eng yaxshi ko'rgan narsalardan biri tushonka, halol. Sertifikatlari bor. Bakalarimiz o'yganlardan sotib olaman doim. Endi nima qilamiz? Tashi yog'im yo'q. Mana bu yerda bu yog' bilan go'sht qovurganman, bu yog' bilan baliq qovurganman. Endi balig'iga ishlatib olmaydi tuxum qovurishga. Endi bizda ana ham yo'q, nima edi? Hozir aytaman, esimdan chiqib ketdi. Oddiy gaz ham yo'q, gaz qimmat. Nima uchun gaz qimmat desanglar, ruslar bizga gaz bermayapti. O'shaning uchun shuni ishlataman. Vaholanki bizda kofe mashinasi bor, bir ham ovozi yomon, ona nima yoqmaydi. Endi kofe ham qolmagan boshqa. Yoqaman, eshitasizlar. Bir da bo'lib ketadi. Mana bekorga qo'yilmagan. Kofe nima edi? Hatta pis qilib suv chiqazadi. Ichini tozalayotgan payt keyin raso mana qarang, to'lib qolgan. Bir pasda. Olib kelamiz-da. To'lib boramiz. Hozir tez-tez olib kelib joyiga qo'ymasak, bu yerdan suv oqizadi. Tayyor bo'lyapti. Fizillab gazimiz qizyapti. Mana ovoz boshlandi. Eshityapsizlarmi? Odam bir mazza qiladi-da. Mana ochaylik. Tuxum qovurish uchun. Voy, yog'ichi. Ozgina qo'shsak hech nima qilmaydi, go'sht ta'mi keladi tuxumimizdan. Qovuramiz. Ayniqsa, bratlar ertalab ishga ketadi, bitta bosadi, men mana to'p qilasam, bitta bosadi, miyamda da. Uyqudan turaman. Shundan boshqa uyqu bo'lmaydi.